Assalomu alaykum, Chorva uz kanali obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar. Hammangizga juma ayyomi muborak bo'lsin deb o'z video chiqishlarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroyda Avazbek akamizni qo'y fermalarida olib boryapmiz. Bu Avazbek akamizga jami nechta, Avazbek aka? Jami 400 ta qo'y bor. 400 ta qo'y tushgan ekan. Jami 400 ta. Jami 400 ta qo'y bor ekan akamizda. Ko'chaga olib chiqib qo'ydim, bu 20 ta. Bu 20 ta, aka. Ana yerda bor 15 ta. 15 ta. Pishakka o'tgan bo'lsin, qurbonlikka yetkazib boqaman degan aka ukalarimiz mana. Tishlari ikki tish. Pishakka o'tgan, qurbonlikka xotirjam yetilaveradi, Avazbek aka. Xotirjam yetlar. Hozir ham badani O'zi hozir ham o'zi badani ham yetib turibdi. Endi съёмка da katta qo'y, kichkina qo'y har xil, bir xilda ko'rinib qoladi, lekin qo'ylar pishakka o'tgan, bo'ylari 80 плюс минус atrofidagi qo'chqorlar, shu qurbonlikka tavsiya qilinadigan qo'chqorlar. Xo'p, ular soni, bo'yi, narxlari bilan hozir sizlarni tanishtirib o'tamiz. Keyin hop, qayerdan kuzatyapsiz, uni ham kommentariyada yozib keting, u biz uchun juda ham qiziq. Hop, kanalimizda eng aktiv odamga bitta qo'zi подарка qilamiz deganmiz. Xudo xohlasa, 1000 ta bo'lganimizda o'shani sovrinni beramiz. Kanalga obuna bo'lib, like tugmalarini bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Azizbek aka, buni soni nechta, aka? Bu partiyani. Mana shu partiyani soni 40 ta. 40 ta. Ha, Hammasi qo'ch 20 tasi qo'rada qoldi, 20 tasini bergan. 20 tasi shular, ha, aka. Ha. 20 tasi. Где-то bir 5 tasi sovlig'i ham bor. 5 tasi sovlig'i ham bor. Lekin Aralashib ketib qolgan-da. Ha. Aslida cho'pon bermaydi buni sovlig'ini. Sovlig'ini bermaydi asli, ha. Zotdan-da. Adashib ketib qolgan 5 tami bor. 5 tami sovlig'i bor, lekin ana qo'chqorlarni разрез larini, oyoq o'rtalarini, kallalarini Qo'chqorlarni qarang. Mana zotga boqaman degan akalarga ham tavsiya qilinaveradi. Uzoq boqaman, maza qilib, kelajagi bor narsa boqaman deganlarga. Mana sarig'idan deysizmi, mana. Qo'chqorlarga qarang. Bo'ynidan tulab. O'zi, aka, bular junni ham olish shart emas ekan, a? Shart emas. Hammasi Bu junni ham olish shart emas ekan, o'zi hammasi simjun, kelajagi bor narsalar. Hop. Aka, buni matoy ham bilan baribir ozib-ozib go'shtga boradi, aka. Shunaqa, Go'sht. Ha, hamma ham shu go'sht boqadi-da. Go'sht yo'nalishi boqiladigan narsalar, aka. Narxi bilan maqtaning, narxi nechi puldan, aka, ularni? Bularni 40 tasini bir joyga olgan odamga 3,5 dan beraman. 3,5 dan. 3,5. 3,5 dan emas, aka, meni kanalim yangi. O'zingiz ham yangi chiqyapsiz. Ha, kanalda mehmon. Kanalga mehmonsiz, aka. Bir kelishtirib, aka, meni kanalimga bo'ladigan qilib narxini ayting, aka. Bo'ldi, 50 mingdan o'tib beraman. 50 ming, aka, butun o'ting. 40 tasi ham 50 mingdan bo'lsa qancha bo'ladi? 2 million so'm 2 o'tyapsiz. million so'm bo'ladi. Aka, mana Aytishimizga 50 ming deb qo'yaveramiz, lekin общий summamizda chatdan. To'g'ri, aka. Yo'q, meni obunachilarimga hammani 34 dan beryapsiz, aka. 34 dan bir joyga bo'lsa yetkazib olib borib beryapsiz, aka. Toshkentgacha доставка si. Yo'q, Vohagacha, aka, Samarqandgacha bo'pti. Asli доставка si bor hamma joyga. Toshkentgacha бесплатно yetkazib beraman. Bo'ldi, aka. Bor, akalar, mana 34 dan. Lekin akalar, 34 dan bularni bitta ikkita ham bunday ajratib, bunday ko'rsangiz qo'y keyin ko'rinadi. Hozir tor qo'rani ichida mana qo'ra ham tor. Qo'ylar uncha ko'rinmayapti, lekin qo'ylar haqiqatan puliga arziydigan. Menimcha, kilasiga ja kelmaydi. Sababi qo'zi. Kilasiga kelmasa kerak-ku. Bu qo'zilarni kilasini ham aytib ketaveraman. Endi hammasini tortib ko'rmaganmiz. Lekin oldi 50 kilo chiqqan. Oldi 50 kilo chiqqan. 60% berganda ham 30 kilo go'shti bor-da, aka. Shunaqa, ha. 140 mingdan bo'lganda ham 34 dan o'zi go'shiga ham to'g'ri kelib qolyapti, lekin bular go'shtga haliginga emas, oyoqlayin zotga sotiladigan qo'chqorlar. Hop, laykni bosib tursalar, ilk tishlaridan ham chiqaramiz. Hop, ikkinchi partiyamizga mana, akalar, tishini buzgan shishak, o'sha qurbonlikka yetiladigan variantlar. Bu pashti yetilgan, badani ham semiz. Videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin bilmadim, qo'ylar katta. Sababi kichkina ko'rinishi ham mana juni olingan. Mana shu etdagi go'sht. Etdagi go'sht qolgan yeri, xudo xohlasa, bo'ybaslari 80 плюс минус, aka. 80 плюс минус chiqaveradi. Qo'zilarniki ham 75 плюс минус chiqaveradi. Lekin boqaman degan akalarimga, qurbonlikka yetkazaman, foyda qilaman degan akalarga Mana shu eng kichkina, mana shu eng kichkinasi. Kam yoq sergo'sht. Lekin mana, akalar, badan suyak yo'q, akalar. Suyak umuman yo'q. Go'shtga tegyapti. Xo'p, aka, videoda cho'zib maqtab nima qilish kerak yo'q. Bir joyga bo'lsa necha puldan berasiz, aka? Narxi bilan. Ya buni soni 15 ta. Son 15 ta. Birinchiliga bo'lsa, bunaqa 4,5, 43, 44 yo'q. Mana 42 dan bo'lsa bir joyga, доставка si o'sha. Aka, sizga aytdim, aka, men yangiman, yangi blogerman, поддержка qiling deganman aka. Narxini arzon qo'yib bering deganman. Nechi puldan o'tib beray? 100 mingdan o'tib beraman. 41, 41. 100 ming emas aka, narigidan 100 ming o'tdingiz, bundan 200 ming so'mdan o'tib berasiz, 4 million so'mdan bir joyga bo'lsa yetkazib olib berasiz aka. Mana akalar, 4 million so'mdan bir joyga bo'ldi. Telefon qilsalar yana ham bo'y-bastlarini, narxlarini, ha, tilib olishchi plyus minuslari bor. Yetkazib olib borib beradilar. Evet. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa akamiz bo'y-bastlarini o'lchab yetkazib olib borib beradilar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib, like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.